Bo'lmagan bo'lsa kerak, e? Kim aytdi yutkazib qo'yadi deb? Barselona umuman yutkazmaydi, bo'ptimi? Barselona eng kuchli jamoalarni nimasiga kiradi? Просто Barselonani jicha nimasi kelmay qoldi xolos bu safar. Просто nima tushmadi xolos. Ana Barsadagi anaqa. Bo'lmasa yomon qilardi, ular bilan hazillashmanglar. Sizlarga o'ncha bo'lib qoptimi Barselona? Barselonani ko'rmadinglar muxlislarini? Barselona baklashga ham ko'tara olmaydi bu yil. Xo'p do'stlar, endi inag'oyla bo'laylik, ustidan kulmaylik barsachilarni. Nima qilasizlar ularni ustidan kulib? Ular 5 marta bizni yutgan bo'lsa, endi bo'ladi-da endi.